Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Anov семечка olasizmi? Olmaysizmi? Ana moyna ko'rindi, ko'zingiz sal xafa bo'lib yurganga o'xshayapti-da. Shunga men семечка sotib yuribman-da, Toshkentdan keldim семечка. Agar bitta chayib ko'ring, ishonmasangiz birinchi mayli olmasangiz ham bitta chayib ko'ring, ta'mini keyin aytasiz. Xo'p. Qarab turasizmi shunaqa? Ya men qarab turmayman agar. Man Shundaymisiz? Qanday ekan, shirinmakan? Zo'r. Bu ta'm zo'r degan семечка baxtimni topaymi, o'zimni topaymi degan aksiya o'tkazyapman-da men. 10 ming olsangiz 20 ming qilib beraman agar. Keyin qarang, men bitta narsada men mashinada o'tirib gaplashgan odamlar kibr deymanda, siz kibrmisiz? Ozroq. Ko'p emas. Sizning mashinangizmi? Yo, bobomniki. Kimniki? Bobomniki. Bobangizniki? Ana o'zi taniysizmi Melisbek akan Urgutdan Noschagatda meni qarzi bor, qochib ketgan Amerikaga trak haydashga. Tanimaysizmi? Necha pulga berasiz семечка? Lekin jigitingiz bormi, yo'qmi? Jigitingiz. Yo, Nima qizig'i bor sizga? Yo, bu семечка shunday baxt keltiradigan семечка da, odamni kuldiradi ham, xursand ham qiladi. Keyin bitta ham ichidan puchi chiqmaydi buning. Shuning uchun birdan sotib qo'ydim. Men Samarqandga kelib ham sotyapman bu семечка ni. Men o'zi boshqa ish qilganman-da oldin. Keyin hozir pulim oyam qachon keldingizmi? Yo'q. Men shuni anavmanda, shu o'zim ham o'zim terlab ketaman-da menim. Otingiz kim sizning? E'zoza. Nima so'zi? E'zoza. E'zoza, lekin ko'zingiz Atir beraymi? Ha? Atir beraymi terlab ketayotgan bo'lsangiz? Nimani artasiz? Atir beraymi? Ha, atir nima u? Bilmaysizmi? Yo'q, nima atir? Bo'ldi, qo'ying. Ularni salpitkami atir? Yo'q. Qo'l siltadiganmi? Yo'q. Ha, o'zi Sepas. ha, Sepas. ha, дух i deng. Ha. Ha, дух im bor, одеколон im ham bor menim. Hidi sezilmayapti. Hon, ana hidi keladi, paxtani hidi keladi. Xo'p. Ana, necha pulga beray семечка? Necha pulga beray? Yixi, 50 minglikni chakalmaysiz siz. Baxtli bo'lib ketay deyapman. Ha, turmushga chiqmaganmiz. Ko'proq solib bering, yo'q. Ha, jigitingiz yo'qmi? E'zoza uchun, jigiti uchun, ammam uchun chagasiz, ta'm zo'r. Toshkentda, Samarqandda любой do'konlardan so'rasangiz bor. Juda ham shirin ta'mi, mon. Endi keyin qarang, men hozir bu yerda sal adashyapman-da yo'ldan. Mana shu mashinangiz bilan meni katta yo'lgacha chiqarib qo'ya olmaysizmi? Juda ko'zingizda farishtalar inasi bor. Uyingizgacha olib borib qo'ysamchi? Ya uyimgacha inam urishadi, qizlar mashinaga minma deganda inam. Faqat katta yo'lgacha chiqarib qo'ysangiz bo'ldi. Men просто bu yerda yaxshi bilmayman-da. Bitta duo qilib qo'yaman, lekin men duolarim juda kuchli. Duo qilingchi, yaxshiroq duo qila olsangiz mayli. O'ylab ko'ramiz. Izozani, Izoza meni bir olib chiqib qo'ydi. Izozani har kuni olib chiqib qo'ysin, ishining rivojini bersin. Jigitlar hech qachon ko'zdan yosh oqtirmasin. Kim Izoza bilan o'ynashsa, o'ynashib ketsin, iloyim, o'ynashiga ilashib ketsin. A? Yo'q, jigit o'ynashga yo'q, Izoz keyin anavi baxtingiz fayzini bersin, bobom mahkam bo'lsin, momam mahkam bo'lsin. Har doim kulib yuring. Ko'zingizdan umuman qayg'u g'amlar betingizga ham kelib qo'nmasin, Izoza. Amin, Allohu akbar. O'tiring mayli. Mindirib olib chiqib qo'yasizmi? Bo'ldi. Ana xohlasangiz hammasini berib ketaman. 100 ming bering. Keyin biznes qilasiz Nima ham, qilaman keyin? sotasizda siz ham boyib ketasiz. Семечка sota olmayman-da. Nima ish qilasiz Oyim qo'lingiz? urishadi. Kim? Oyim urishadi. Inangizmi? Inangiz bilan tanishtirib qo'ying, meni chakka jo'nataman. Qishloqdan chakka ham sotasizlar. Sut, chakka, qotiq. Kimdandir o'lgunizcha tayoq yeganmisiz? Скорый kelib yordam bera olmay ketgan joyi bo'lganmi? Akalaringiz bormi? Hayotingizda? Akalaringiz bormi? Yo'q. Ukangiz bormi? O'zim bor. Karatchimisiz? Yo'q. Bokschimisiz? Yo'q. Shaxmatchimisiz? Ha. Yo, men hazil anavi urushmayman, qizlarman ham o'zi. Просто yaxshilik qilib olib chiqib qo'ying deyapman-da, men bunday janga gaplarim hazil hammasi. Chunki tirik ketishni xohlayman-da Samarqanddan. Uyga yaxshi eson omon borishimni Tez yo'q bo'lib qoling bo'lmasam. Hech kim chaqirmaysizmi? Urmaysizmi kim bu yerda? Men Kimni chaqiraman? O'zi bir mushlik joningiz bormi? Yo'qmi? Yo, meni jonim katta. U faqat hozir uyda emasda, ketgan. Qidirib ketgan. Ochig'i chiqyapman. Ketish iloji bormi? Bor, ochig'i chiqyapman. Ozgina o'zimga javob bera olmayman hozir. Sizni birov olmaganmi, olmaganmi? Yo'q, aldamagan. Olmaganmi?